Maqom maktabi qaysidir ma'noda adovatim yo'q, ammo buzilgan. Maqom hozir qanaqadir baqiriqqa aylanib qolgan. Bu narsani tushunib yetdim. Shu 4 yil, 5 yil oldin tushunib yetishni boshlaganman bu narsani. Aslida aytolmayman, har bir inson qandaydir o'zining vazifasi bilan keladi deb. Lekin shunaqa insonlar bor, shu tug'ilishi, nima bilan shug'ullanishi, nimani his qilishi, hayot yo'lini izlari bosib o'tishlari shunchaki yuz bermaydi. Bu narsaga men amin bo'ldim. Shu ota-onam maqomchilarning oilasida tug'ilganimdan, yoshligimdan o'sha 4-5 yoshimdan tug'ilganimdan buyon ashula kuylashimdan. Bu bekorga emas, o'zidan o'zi bolani interesi nimaga unaqa bo'ladi? Sababi u his qiladi o'sha narsa uchun balki tug'ilgan bo'ladi. O'shanga fikrim komil bo'ldi. Vaqt o'tib bosib o'tgan yo'limda men pianist bo'lganman oldin. Uspenskiyda pianinoda o'qiganman. Opera xonandalari uchun juda ham важно. Fortepiano bilan vладеть fortepiano. Lekin o'lgudek yomon ko'rganman. Doim ashula aytgim kelgan. Doim his qilardim, shu ashula aytishga mani tortaverardi. Xor bo'lardi maktabimizda. Xorda o'zidan o'zi solist bo'lib qolardim. Shu kichkinaligimdan 1-2 sinfimdan ustozim skripachka moyadir solistlikka qo'yib qo'yardi. Shunaqa mazza qilardim. O'shaning uchun sekin-sekinlik bilan mana shu voqealarni bosib o'tgan yo'llarimni analiz qilganimda tushunib yetdim, bekorga emas, o'zidan o'zi men shu opera yo'nalishiga kelib qolmaganman. Boshidan shu yo'nalishni ichida bo'lganman. Boshidan shu uchun men yaralganman. Buni ich-ichimdan his qilaman. Xor mayli o'tib ketdi. O'zidan o'zi opera ijro etishni boshlardim shu kichkinaligimda. Davlat tadbirlarini kuzatardim. Operachilar chiqsa shunda televizorga qarab qotib qolardim. Ular aytgan narsalarni qaytarib ko'rardim. O'zi maqomchilar oilasidaman, maqom ijro etib kelganman bolaligimdan. Ammo bu yo'nalishda o'zimni umuman tasavvur ham qila olmasdim. Bu yo'nalishga men yuragimni bera olmaganman maqom yo'nalishiga. Shunda amin bo'lganman, mani предназначением aynan shu vokalda, operni yo'nalishda deganiga amin bo'lganman. Menda hamma narsa o'zidan o'zi oson o'xshab ketaverardi. Mana o'tganimdan keyin shug'ullanishni boshlaganimdan keyin ham hamma narsa osonlik bilan bo'lardi. Hech nimaga harakat qilib qattiq tayyorlanib, mehnat qilishimga to'g'ri kelmasdi. O'zi tabiiy ovozim bilan tabiiy holatda o'xshab ketaverardi. Shunda men o'yladim, shu payt men amin bo'lishni boshladim, o'zim o'ylab ko'rib, analiz qilib. Akam yolg'iz farzand bo'lgan. Onam ko'p ijod qilganlari sababli boshqa farzand ko'rishni xohlamaganlar ham, reja qilmaganlar. Lekin akam juda ham singil xohlagan ekanlar. 5-6 yil davomida singilcha tug'ib bering deb anaqa qilgan ekanlar. O'shanda bilasizmi, mana 2002-yil ota-onam yangi uy olishdi. Hovli olishgan va sumalak qilishgan. Akam eshitib qolgan, sumalakda niyat qilsa amalga oshadi degan narsani miyalariga kirib qolganda, o'sha narsani kechasi bilan sumalakni tagida uxlamasdan deydilar, oyim aytib beradi. Singilcha bersin, singilcha kelsin, xudoyim singilcha ber menga deb
kun bo'yi kovlab chiqqan. Kechasi ham uxlamasdan oxiri sumalakni yonida uxlab qolgan ekan. Eng qizig'i, o'shandan 1 yil o'tib, Navro'z paytida men tug'ildim. Navro'z kunlarini birida 24-martda tug'ilganman. Lekin 1 yil oldin bilishgan, oyim keyin homilador bo'lganlarida bilganlar, sanab ko'rishsa mart oyiga to'g'ri kelganman. O'sha akamni qilib ketgan niyati qanaqadir, bilasizmi, men bu simvolik va men bu qanaqadir ruhiy bog'liqlik ko'raman-da, men bu narsada his qilaman. O'sha 1 yil o'tib men tug'ilganman o'sha sumalak davrida. Oyim sanab chiqsalar 21-martga to'g'ri kelgan tug'ilishim. Keyin Navro'zda deb oldindan ismimni qo'yib qo'yishgan. 3 kun kech qoldim, 24-martda tug'ildim, lekin ko'rdingiz qanaqadir shu paytda ishonadi odam, qanaqadir ruhiy bog'liqliklar, niyatlar amalga oshishiga. Oyim o'sha paytlari 99-yil Sharq taronalarida mutlaq g'olib bo'lganlarida, Sharq bulbuli Grand Prix olganlaridan keyin eng pik karyera bo'ladi-ku, o'shanga chiqqanlar-da. O'sha paytda nimagadir qattiq kasallik boshlanib kelgan o'zi. Meni tug'ilish davrimga to'g'ri keladi bu kasalliklari. O'sha paytda shu kasallikka uchraganlardan keyin bu kasallik nomi Krasnaya volchanka deyiladi. Onam bu kasallik bilan juda ham ko'p kurashgan. Shu jumladan meni butun oilam bu kasallik bilan kurashgan, onam yaxshi bo'lishlari uchun. Juda ham kam uchraydigan kasalliklardan biri. Sababi oyim sahnadan ketishi shu bo'lib qolgan. Sekinlik bilan ketishlarining sababi shu bo'lib qolgan. Va bu narsani men og'irligini bolaligimda juda ham his qilmaganman. Chunki bu normal holatdek bo'lib qolgan. Tug'ilganimda allaqachon onam bu kasallik bilan kasallangan edilar. Va men uchun oddiy holatda lecheniyaga borishlari, davolanishlari juda oddiy holat bo'lgan men uchun. Lekin qanaqa meni o'zgartirdi deydigan bo'lsak, shu sabrli bo'lishga va hayotda nimadir bo'lib qolishi mumkin aslida. Eng asosiysi yaqinlarimiz bilan birga qolishimiz, birga bo'lishimiz. Shu asosiysi oilamiz bilan-da birga bo'lishimiz. Lekin onam karyerasi pikka chiqqan, уже armoni yo'q deb o'ylayman, chunki haqiqiy professional san'atkor bo'lganlar va hali ham shunaqalar. Men shu narsadan qanaqa xulosa chiqazdim? 15 yil ijod qilasanmi yoki 5 yilmi, 3 yilmi? Qanaqa sifatda ijod qilding? Nima bera olding? Qanaqa уровеньda, qanaqa professionalizm уровеньida sen ijod qila olding? Shu narsa men uchun muhim bo'lib qoldi. Hali juda ham yoshman. Balki ertaga bo'lar bunaqa kunlar, balki bo'lmas. Lekin hozirgi kungacha qiynalgan paytimda ham hech qachon unaqa xayol bo'lmagan. O'zimni ichimda shunaqa kuch bor, kuch topganman doim. Bor. U kuchni hammasini ishlatishimga hali to'g'ri ham kelmagan. Chunki aytib turganimdek, qiyinchiliklarni men juda og'ir qabul qilmayman. Ulardan chiqish yo'lini izlayman va osonlik bilan chiqib ketaman. Shu xususiyatim bor meni. Va bu xususiyat hammada bo'lishini xohlardim. Chunki shunchaki mana shu qiyin holatlarni, qiyin kunlarni ignor qilishni bilishimiz kerak. Ignor qilgan holatda, aqlni ishlatgan holatda, холодный ум deydi-ku ruslar. Холодный ум bilan harakat qilib, o'sha narsani qanaqa to'g'rilashim kerak, nima qilsam nima bo'ladi deb dog' chiqib ketish kerak deb bilaman.
hal qiluvchi vaziyatlarda yonimda har doim bir inson bo'lmagan, ko'p insonlar bo'lgan. Har xil insonlar bo'lgan. Ularni yarmi balki hozir mani yonimda emasdir, lekin doim man his qilaman shu mana Vселенная deydi-ku, Xudo deydi. Xudo balki shuni xohlaydi, doim yonimda inson bo'ladi. Avvalambor ota-onam bo'lgan. Mana shu ota-onam doim bo'lishgan. Bu narsa ham men o'ylayman, menga berilgan katta baxt, katta bir tayanch, ishonch, eng asosiy baza ota-onam doim. Ishoning, bolaligimda umuman o'zgarmaganman. Qanaqa fikrlagan bo'lsam, hozir ham shunaqa fikrlayman. Nima deyishim mumkin edi? Hozir aytardimki o'zimga garmoniyaga kir. Yaxshilab tam muzikalniy fanlaringni bundan ham yaxshiroq o'qigin degan bo'lardim. To'g'ri, ba'zi juda yaxshi bo'lgan. Uspenskiyda o'qiganman, shunaqa o'sha yerda o'qiganimdan juda ham baxtiyorman. Lekin o'zimga aytardimki, sabr qil, o'tir, dars qil degan bo'lardim. Bu savol to'g'risini aytsam, haligacha mani javob izlashga majbur qiladi. Bu savol это вопрос дыхания в пении. Ijro qilganda nafas olish, to'g'ri nafas olish. Shu narsani rosa qidirdim, internetdan ham qidirdim. Ustozlarga savol bersam, ustozlardan to'g'ri javob ololmadim, to'g'risini aytsam. Lekin hozir tushunib yetdim, vaqt bilan qancha ko'p trenirovatsiya qiladi-ku sportsmenlar ham. O'shanga o'xshab dыхание ham mышца. Dыхание ham bu mushaklar hisoblanadi. Qanchalik ko'p to'g'ri trenirovka qilganingizda uni qobiliyati oshar ekan. Misol uchun bitta katta fraza ijro qilayotganimizda bizga katta dыхание kerak bo'ladi. Uni chiroyli yetkazib berish uchun. Uni o'zimiz xohlagandaka nima desam, frazirovka deydi. Frazirovka qilib berish uchun bizga dыхание kerak, kattaroq dыхание kerak. U hozir yillar davomida tushunib yetdimki, u nafaqat mana bu ko'p havo olib turib uni chiqazish emas ekan. U qancha havo olsang ham mushaklaring natrenirovaniy bo'lsa, sizga osonlashar ekan ijro etish, frazirovkani qilish, uni to'g'ri hisobini olish, qanaqa qilib yetkazishni. Vaqt kerak va albatta men izlandim, mana qayoqqa dыхание olish kerak. O'rganib chiqdim anatomiyani. Diafragma qayoqda joylashgan? Men uni qayerda his qilishimmi? Shu savol meni eng katta qiynagan savol hisoblanadi. Hali ham qiynaydi, to'g'risini aytsam. Va o'ylayman, vaqt kerak. Notada kompozitor o'zi yozib ketadi. Hamma narsani idealni yozib ketadi, ko'rsatib ketadi. O'shanga amal qilib ijro qilish kerak. Va ming afsuski, men sezganman, bizani ijrochilarda, mana teatrimizda ham so'zlarini noto'g'ri ijro qilishadi. Yoki qaysidir notalarda adashib ketishadi. Noto'g'ri o'rganib qo'yishadi. O'sha o'rganayotgan paytda juda ham muhim e'tibor bilan o'rganish. Obraz masalasiga keladigan bo'lsak, obrazsiz musiqa bo'lmaydi. Obrazni biz his qilamiz va obrazni biz o'zimiz his qilib, o'zimiz yaratishimiz kerak. Birovni kopiya qilib emas. Shunaqa o'ylashni boshladim hozir. Lekin o'rganish jarayonida juda ham ko'p opera xonandalarini, rollar ijro etayotganlarini men kuzatganman, ko'rib chiqqanman. Shu internetdan olib operalarni tomosha qilganman.
shu narsani his qilib olish uchun, чтобы иметь общее представление deydi-ku. Va shuni tushunib olgan juda ko'p yillar 2 yil, 3 yil davomida kuzatganman, haliyam kuzataman va bu narsani kuzatishda davom etaman. Lekin inson o'zini individual his-tuyg'ularini, o'zini individual obrazini yaratishi kerak va shundagina siz o'zingiz bo'lib tanila olasiz deb tushunib yetganman hozir. Teatrda o'rgangan, o'zi teatrda judayam ko'p hamma narsani teatrda o'rgandim. Man teatrni sevaman. Teatrga teatr mani yuragimdagi eng katta muhabbatim. Qanaqa qilib bunchalik mani o'ziga jalb etdi teatr bilmayman, lekin teatrda man ko'p narsani o'rgandim. Hamma narsani o'rgandim desam bo'ladi. Konservatoriyada o'zi hech nima o'rganmaganman. To'g'risini aytsam, teatrda sahnadagi obrazni o'rgandim. Qanaqa bu teatr nomli mashina ishlashini o'rgandim. Kuzatdim, o'rgandim. Va yana nimani o'rgandim bilasizmi? Insonlar bilan qanaqa muloqotda bo'lish, qanaqa o'zini tutish va sabr, matonatga o'rgandim teatrda. Va o'tagan, endi bizani birinchi stajirovkaga olishadi-ku. Opera stajyori deb olishadi. O'sha paytda o'sha o'tgan stajirovkam deylik, teatrda ijro qilishim, sahnaga chiqishim u menga artist degan nomni olib keldi, shu opit menga. O'sha narsani his qilishni boshladim. Eng katta o'rgangan narsam bu sahna. Sahna bo'ldi. Iqtibosga keladigan bo'lsak, hammamiz uchun, butun dunyo uchun ideal bo'lgan Mariya Kallasning gapi bor. Biror obrazni ijro qilayotganingda, ariyani endi ijro qilish boshlaganingda, ichingdan butun tanangdan o'tkazishing kerak. Men butun tanamdan o'tkazaman degan u aytgan. Va u narsa yuzingda hosil bo'lishi kerak. Hali nota boshlanishidan oldin. Mana birinchi nafasni yutasan, o'sha paytda nafas yutib tayyorlanayotganingda uni butun vujuding bilan his qilib va yuzingda bu narsa shakl olishi kerak degan. O'sha narsani men qo'llashga harakat qilaman. O'rganyapman endi. Bu juda ham men uchun informativni bo'lgan bu gapi. Nima uchun Mariya Callas eng mashhur ijodkor hisoblanadi? Eng zo'r ijodkor hisoblanadi. Uni hamma sevadi. Uni nomi opera bilan hali-haligacha birga yuradi. Lekin texnik jihatdan men o'ylashim bo'yicha undan ham yaxshiroq uni zamondosh opera xonandalari bo'lgan. Misol uchun Anna Moffo. Uni juda ham hurmat qilaman. Men uchun texnik jihatdan va boshqa jihatlardan ham Callasdan ancha zo'rroq deb bilaman. Lekin butun dunyo agar Callasga hali-haligacha ta'zim qilayotgan bo'lsa, demak uni ijodida nimadir bo'lgan. O'ylaymanki va kritiklar shuni aytishadiki, u juda zo'r aktrisa bo'lgan. U hamma narsani juda his qilgan. O'sha gapini o'qiganimda men tushunib yetganman, bekorga aytmagan. Svязка ko'rganman-da o'sha gapida. Men bu uni hammaga sevimli opera xonandasi bo'lib qolganiga men svязка ko'rganman o'sha gap kirib ketgan gapidan. Menimcha bu ilojsiz operachi bo'lmasligim, o'zim mana shu opera xonandasilik yo'lini tanlamasligim yoki umuman xonanda bo'lmasligim bu ilojsiz. Ammo agarda opera xonandasi bo'lmaganimda
ko'p tillarni o'rgangan bo'lardim. Hozir ham o'rganyapman. Doim o'rganaman. Bu meni eng sevimli ishim. A, Shu yo'nalishda ketgan bo'lardim. Lingvist bo'lgan bo'lardim, menimcha. Bilasizmi, ko'pchilik yoshlarni kuzatdim. Teatrni bosimini ostida ular ko'p narsaga ishonchlarini yo'qotishdi. Bu narsani kuzatdim. Men ham shu yo'lni tanlasam bo'lardi, ammo bu meni kuchliroq qildi. Balki ularni ham kuchliroq qilgandir. Lekin men shunaqa yo'lni tanladimki, buni bosimni men kuchga aylantirib yubordim. Men shu opera janriga kirib kelayotgan iste'dodli yoshlarni men xohlardim o'rganishi kerak bo'lgan yana narsalar bor. Ularni til o'rganishini ko'proq xohlardim va jahon praktikasini kuzatishini xohlardim. Chunki mana bizani konservatoriyadayam ko'p imkoniyatlar yaratilyapti, to'g'ri. Lekin cheklanish borda. Sal mana odam o'zini erkinroq qo'yib, men xohlardim xalqaro qanaqadir programmalar bilan birga ko'proq exchange programs bo'ladi-ku, shular bilan birga qanaqadir yoki o'zlari o'sha yoshlar izlanib, qarab, kirib, topib, internetdan bo'lsa ham odam o'zida bo'lishi kerak-da baribir. O'sha chetga chiqib kelishlarini xohlardim. O'sha ideyalar berishlarini xohlardim. Va bizga ham opera coachlari kelib, studentlar bilan ishlashini xohlagan bo'lardim. Har xil akademiyalarga ular dokument topshirib borib прослушивание, ya'ni o'sha eshitib ko'rishlaridan o'tib kelishlarini xohlardim. O'sha fikr doirasini o'stirishlarini xohlardim. Shu narsa juda ham zarur yoshlarimizga. Sistemada nosozlik bor deb o'ylayman. Ya'ni bizda konservatoriyada dars o'tiladi. Xonanda va pedagog deb diplom beriladi bizga, to'g'rimi? Qanaqadir yuzakimi deyman. Shu pedagoglikni o'rgatish bu yuzaki. Darslar bo'ladi, bo'lib o'tib ketaveradi, baholarni olamiz va chiqib ketaveramiz. Buyuk xonandalar ular o'zini talantidan buyuk bo'lib ketishgan. Xudo bergan talantdan. Qattiq o'qishganidan emas, ko'pincha. To'g'ri, balki dars qilib zanimatsiya qilishganidandir. Ammo men o'ylashim bo'yicha mana O'zbekistondagi bizning mashhur xonandalarimiz avvalambor Xudo bergan prirodniy go'los, prirodniy ovozi bilan, tabiiy ovozi bilan kim bo'lishsa shunaqa bo'lishgan. Buyuk san'atkor bo'lishgan. Bu talant. Bunga o'qib o'rgatib bo'lmaydi. Keyin ular vaqt o'tgandan keyin, yoshlar o'tgandan keyin dars berishni boshlashadi. Dars berishganda ko'pchiligi mana shu qanaqadir ilm yetishmaydimi? Shu narsa haqida ularga informatsiya o'zlarida yo'q. Shu narsa informatsiyani o'quvchilarga berib yuborisha olmaydi. Shu qanaqadir nosozlik bor va bu nosozlikni hali hech kim to'g'irlayotgani yo'q deb ko'raman men. Ming afsuski. Mana chet el tajribasida opera coachlari bor. Pianistlar alohida opera coachlikka yana boshidan o'qib chiqishadi. Bizda nima bo'ladi? Opera coachlari ham qaysidir ma'noda ustozlik qiladi opera ijrochilariga va pedagoglar aynan shu spetsialniy обученный bo'lish kerak. Shu
qanaqa anatomiya ishlashini bilish kerak. Dihaniya qanaqa ishlashini bilishlari kerak. U o'zidan o'tgani, o'zidan his qilgani boshqa. A, qanaqa imkoniyatlar bor ovozni rivojlantirish uchun va qanaqa sistematik dars qilish kerak. O'sha narsalarni bilishmaydi ko'pchilik pedagoglar. O'shaning uchun bu tushuncha aralashib ketib qolgan. Yaxshi ijrochi bo'lish mumkin, talantli ijrochi bo'lish mumkin. Lekin u degani yugurib borib dars o'tib ketaman va zo'r o'tib ketaman degani emas. Uning uchun alohida tayyorgarlik va o'qitish kerak. Bizani yoshlar juda ham iste'dodli. O'zi tabiati kuchli bizani yoshlarni. Mana ovozi, talant bor. Fikrlash yetishmasligi, fikrlashni o'stirish uchun shu menimcha bunga sabab shu fikrlash yetishmasligi. Fikrlashni o'stirish uchun shu yoshligidan ta'lim berib borilishi kerak bolalar. Fikrlashi doirasi o'sib borishi kerak. Uning uchun mana ota-ona harakat qilish kerak. Nimagadir yoshlarimizni fikrlashi chegaralanib qolgan. O'sha narsani hattoki mana hozir ham ular tushunib yetolsa, o'zini fikrlash doirasini ochsa, o'zini ular ограничить qilmasa, shu o'sish mumkin, o'sish oson. Shunda o'sib ketadi. Bizani yoshlarni iqtidorini yarmi bilan fikrlash doirasi kattaroq, til bilgan yoshlar va o'sha qattiq harakat qilib mehnat qilayotgan va o'sha o'zini intellektini o'stirayotgan yoshlar ko'p narsaga erishyapti. Dars qilganda ham, mana misol uchun dars qilamiz-ku, biz zanimatsiya qilamiz. Zanimatsiya qilish bilan zanimatsiya qilishning farqi bor. Soatlab, 4 soatlab, 5 soatlab zanimatsiya qilishingiz mumkin, ammo uch qanaqa natija bermaydi. Ovozingiz o'ladi xolos. Chunki to'g'ri o'ylab, fikrlab, aqlni ishlatgan holda dars qilishmaydi-da. Shu narsa ham bor. Agar bu narsani fikrlash bilan birga analiz qilib, nima qilaman o'zi? O'zimda shunaqa bo'lganda shaxsan. Lekin yana bitta problema bor, yana bitta muammo informatsiya yetishmasligi. Mana savolimga javob topa olmayman. Nima uchun menda shunaqa muammo bo'lyapti? Nima uchun men aytayotganimda shu narsa menda o'xshamayapti? Lekin o'tirib olib o'shani ma'nosini chaqaverardim. Javob qaysidir ma'noda topa olganman. Ammo juda qiyin bo'lgan. Va o'shaning uchun aytayapman-da, mana yaxshi o'qish, mana o'qituvchi важно. O'qituvchi muhim. Yaxshi o'qituvchi juda ham muhim, pedagog muhim. Va odamning o'zini aqli, kallasi muhim. Avvalambor meni kechiringlar, maqom bo'yicha gapiraman. Ota-onam maqomchi bo'lganim uchun o'zim maqomchi emasman, ammo maqomlarni juda ham yaxshi bilaman. Maqom yo'nalishida yaxshi ijrochilar bor, go'zal ijro qiladiganlar bor, ammo ular sanoqli. Maqom maktabi qaysidir ma'noda adovatim yo'q, ammo buzilgan. Haqiqatni ko'ziga boqsak agar, maqom hozir qanaqadir baqiriqqa aylanib qolgan. Ko'pincha. Va shu musiqani his qilish, aytadi-ku, rus tilida chувственность yo'qolganda. Shu sababli odamlar o'ylaydi, maqom bu, deb o'ylaydi, baqiroq ijro qilish deb o'ylaydi. Lekin shunaqa professional ijrochilar bo'lgan maqom yo'nalishida ham oldingi zamonlarda. Ularning plastinkalarini ochib eshitib ko'rishsa, o'rganishsa, u ham didga bog'liqda, bilasizmi? O'sha didli ijrochi o'zini didini ishga solgan holda chiroyli ijro qiladi, to'g'ri ijro qiladi.
va maqomni asli klassik holatida ijro qiladi. Buzib emas. A, Bu ilm talab qiladi, o'rganish talab qiladi. Yuzaki qarashyapti ko'pincha yoshlar. Mana yuzaki qarash bu yaxshi emas. Asli qanaqa bo'lgan bo'lsa, mana bilasizku Yunus Rajabiy o'zlari notalashtirib ketganlar hattoki uni zapislari bor. Albatta maqom yo'nalishi o'zini muxlislarini saqlab qoladi. San'atkorni vazifasi ikki xil. Tomoshabinga yoqish kimdir uchun. Kimdir uchun o'sha san'atga xizmat qilgan holda, uni qattiq o'rganib, unga sodiq bo'lgan holda, toza saqlagan holda tomoshabinni o'zgartirish, tomoshabinni yuragiga yetib bora olish. Ba'zi san'atkorlar esa yuzaki qaragan holda o'sha populyarность uchun, o'sha uchun tomoshabinga qarab yurib, ularni o'sha yengil xohish istaklari uchun shunchaki masxarabozlik qilish deb ko'raman men bu narsani. Lekin agar o'zingizni san'atingizga sodiq bo'lgan holda, uni to'g'ri tushungan holda, his qilib, качественный, chiroyli qilib, odamlarga yoqadigan qilib yetkazib bersangiz, albatta tomoshabin sizni boshqacha hurmat qiladi. Balki keyinchalik fikrim o'zgarar, lekin hozirgi yoshimda Bellini mani eng sevgan kompozitorim va u belkanto yo'nalishida ijod qilgan belkantoni qiroli hisoblanadi. Va uni I Puritani degan operasi bor. O'shandagi Elvirani rolini ijro etishni xohlagan bo'lardim. Bu yuragimda yashab kelayotgan va eng sevimli mani operam. Yomon inson bo'lishni xohlamayman. Lekin yaxshiligim ham, yomonligim ham o'zimga deb bilaman. Va shu mani professional ijrochi sifatida o'zini professiyasiga sodiq bo'lgan va toza ijod qilgan, yaxshi katta ishlar qilib ketgan, hissa qo'shib ketgan deb ko'rishlarini xohlardim. Chunki bu mehnat, matonat odamning ichidagi kuchini ko'rsatib beradi va talantini ko'rsatib beradi. Shu reputatsiyani men xohlagan bo'lardim. O'zim ham mana misol uchun biografiyalarini o'rganganimda mashhur kompozitorlarni yoki opera ijrochilarini biografiyalarini o'rganganimda o'zimdan kelib chiqqan holda ularni professionalizmiga e'tibor beraman ko'proq. Ular nima bera olgan? Qanchalik ular toza ijod qilgan, go'zal ijod qilgan. Shu narsaga e'tiborimni qarataman ko'proq. Balki mana konservatoriyada o'qiyotgan qizchalar, hozir уже singilchalarim balki ko'rishar intervyuni va ular bilishini xohlardimki, negativga botib qolmanglar. O'zinglarni til o'rganinglar, ko'proq til o'rganinglar. Qiyin til o'rganish yo sabrsizlik qilmanglar, yengil qaramaslikni maslahat qilgan bo'lardim va negativga botib qolmanglar. Imkoniyatlar bor. Bitta narsa sizlarga eshigini yopdimi? Bitta eshik sizlarga yopdimi? Naryoqda 15 ta eshik bor. Faqat o'sha eshikgacha yetib olsanglar bo'ldi. Sabr qilib. Bu doim shunaqa bo'lgan.
doim shunaqa bu narsa ishlaydi o'zi.